السلام عليكم. سلام يا نبر بور مرات في الخنيس يا خش مثل هذا مثل شد كي بولا بتمخي السلام عليكم. يوم ابو سنه ما خلاص rahmat. Tuçi ti kato i cana sana. Ey Mamurcan, işte yapsın mı? Tarkaldı. Burnunu açı da dediğim gibi. Nima bo'ldi yana? Yara sharkan to'g'risi, rahmat. Nima yarashgan? Sizler de çok mama can, orkuyu yaptı, titran çok. Yo, bolla. Yo, be. Ha, bolla, fakat şuna ayıtı bir edip sorup kalıttı. Ben kaldım, hastalı. Ağır. İşte beni. Ettik abla ile ette akıllı değil mi? Hoppa. Nitu de geldi aşnası geç kurumuyor ettik ette rapya mı? Bu bakın hiç buldan atkıken siz. Bilmiyorum ben bu 500 bin erkek yandır. Cevabı nasıl alık kurt gitme gel. Ben onu bunu koyayım. Min etken gap mı yok mu? 500 bin yakın getirdi de başta. 500 bin bu mu gel? Kamera kanı nasıl indi de? Ama ya da ama kriterler var hatıcam öyle. Ana kalle yok. Botla. Motor gerek mi? Ne mi gel? Kamera. Hozircha motor gerek mi? Ancak onçalik ko bob kete. Şu da zaruret tuğulgende gerek oladık da kalas. Yaxshi, men rahmat. Boshlaymizmi soz 22 dollarda? Ha, xudo xolasa boshlanadi. Hozir men ID parollarda anaqa qilib olay.
Rahmat kattakon, rahmat kattakon. Bu bekarda bor mu? Ha, bor da. Kanışlı. Lobi yüzlük mü albatta? Like to kubayt ramız bol, like to kubayt ne çiğ siz, ne çiğ şey yok şeyim ben. Vay. Lobi katta bo'lma? Yo'q, 45 yoshdaman, 45 yoshda. Salom, salome lobbi. Solo emas, anaqa Yo'q, endi otryad. bor lobi katta. Skot, Bir haftalik salom. bo'ldi agar yo'q bo'lsa. Keling biz. Nima sochadim? Serios. Na, 45 yoshdaman. Bo'ldi, bo'ldi. Endi ikkita lobi katta bor. Yo'q, sen. Meni klanimda bolla klanimga xush kelibsizlar, kelinglar. Yangi klan ovozingiz ochib qolyapti. Ha, o'chib qolyapti mikrofon ulanmaganda. Odamingiz bormi, aka? Tak. Men nima qilmoqchi edim? Bilmadim, ko'ramiz. Temir ham o'ynaydimi, Mahmud? Bu bekorda ham qo'yish kerak. Qaysi temir? Rasm bir xil bo'lish shart emasmi? 22 yoki 45 ta rasm bir xil bo'ladi, xudo xolasa. Tak, rasm bir xil bo'lishi, soat 22-dagi 45-dagi rasm bir xil bo'lishi shart. Hozirgisi farqi yo'q. Nimaga yuraycha plus? Askasiz sen. Assalomu alaykum. Nimaga opa, chatdanatmi? Rimdan boshlab olmaydi. Xush kelibsiz. Rasm bir xil bo'lmasa faqat chunki klanimiz rasmi qo'yganimizda. Ilhom, soat 22:45 dagi mana shu hozirgi 22:00 dagi tugagandan keyin 22:45 dagi komandovishni lobby boshlanadi. O'shanga hamma o'zini komandasini rasmi bir xil bo'lishi shart bo'lmasa chiqarib yuboriladi. Voy, nima farqi bor? Yoshimning ahamiyati nima farqi bor? Bolalar sizlarga, sizlarga savolda. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Yoshim bilan nima ishinglar bor? Sizlarga ne kasaytsa, bu o'zingizlarni o'yninglar, o'yninglar. Lobiga qatnashinglar, shu. Tak, hozir men nima qilmoqchi edim? Bu komandasi yo'la nima qiladi? Men yo'ldaman. Ha, yaxshi. Anaqa, qara. Komandasi yo'qlar deb o'tirish bu funchov komandovishni qilyapman. Komandasi yo'qlar, endi u komanda topish kerak, men endi bilmadim. Endi u yog'i o'zingizlarni ishingizlar. Chunki bu qiz anaqa katta qiz emas. Men o'zim o'ynayman. Yetmangizga. Qarochi shu gap bo'lar. Anaqa, keyin yana men nima demoqchi edim? Tak. Har kun shu anaqa bo'lmasa bo'lmaydi. Qachon boshlanadi oziq nima? Oz qoldimi? Hozir komandovmi yoki oddiymi? Hozir oddiy bo'ladi. Hozir oddiy bo'ladi. Soat 22:45 dagi u komandovishni bo'ladi.
Hozir boshlanadi. Qancha vaqt qoldi ekan endi? Xudo xolasa boshlanish Boshlanmasa kerak, boshlanish kerak. Hozir men ID parollarni tashiyman bolalar, xudo xolasa. Bloknot qilinglar, sizlar padishga qilib turinglar. Mana ID parol keldi menga o'zi. Yetib keldi, xudo xolasa. Chotki o'yinchalarni guvohi bo'lishingizlar mumkin. Lekin aytib qo'yaman yana bir bora. Soat 22:45 dagi patirchilab hammang kirib ketib qolman. Bir xil rasmliklar kiradi u yerga. Tolika komandovichni. Bekor yo'mi nomlamaganman. Komandovichni deb bekorga nomlanmagan bolalar. Men buni qayta va yana qayta aytaman. Komandovichni deb bekor nomlanmagan. Xullas kalom. Krila. Shunday qilib kirib ketaveringlar. Faqat komandalar bilan 22:45 dagi komanda o'chni. Ketdik lobbiga, davayte. Vstavit. Da. Rahmat kattakon. O'zi men kirgancha odam kirganini qaranglar, yo'qmi? 22 ta odam kiribdi. Qo'y. Hurmat qilaman. Hammalaringni yaxshi ko'raman men. Spasibo hammaga. Bir xil rasm emas. Necha bir xil bo'lsa-chi? Yo'q. Mumkin emas. U komandovichni nik bir xil har xilcha bo'lib rasm bo'lib qolsa ham bo'lmaydi. İltimos shuning uchun komandovichni deyilgan-ku. Bir xil rasm qilish qiyin emas-ku. Rasm ahamiyati nima o'yinga? Yana bitta attention yo'lmayo. Xullas kalom, u narsa o'zi keladi. Nima qaray, rasm bir xil bo'lib turdi. Qaranglar qanaqa chiroyli. Gap chiroylida emas. Vobshe-da komandovichni deganda bir xil rasm bo'lishi shart. Chunki komandalar rasmiga qarab ajratib olinadi. Hamma bir-birining joyiga tura olmaydi, tushunyapsizmi? Shuning uchun ham shunaqa. Shuning uchun ham shunaqa, sizlar tushuninglar bu narsani. Shuning uchun 22:45 daligi komandovichni. Mana shuning uchun oddiy lobby qilib beryapman mana hozir. Oddiy lobby hozir bo'lyapti mana. Shunchaki xohlaganchalik kirishinglar mumkin. Bu oddiy lobby. O S1 chiroyli chiqibdi, lekin men bilan qara terilib turishini. Luna P23 komanda rasmi qalay? Dahshat, dahshat, zo'r sizlar. Qani 23. Ooo, zo'r chiqqan. Uchinchi buzib qo'yibdi-da. Baribir nemislarniki zo'r chiqqan-da. Baribir nemislarniki. Nemis yerdami siz? Alo. Bir yozib yuboringlar qani sizlar. O'lib qolaman-da. Salom qalaysizlar. Yaxshi, rahmat. Hamma o'ziga yarasha rasmda. Bu nemis shunaqa bo'lsa kerak-da, xarakteriga qarab. O'ziga mana bu xarakteri shunaqa bo'lsa kerak-da. Qani? Espermas Samarqand. Esperda hay. Esper yozilganiga Esper deyman-da. Oy, bu melochki. Yoqim toy, deydi aqlli, yoqim toy. Bu esa jahldor. Qanaqadir hech nima yoqmaydigan. Tamasini saqlab chiqaman. Endi bular 23 komanda ekanlarmiz. 23 komandani xarakteriga qarab. Tak. Bu jangovar holat turibdi. Akbar o't bizga debdi. Akbar. Akbar xon ko'ryaptimi ekan endi? Kamoliddin. Tindak. Hammang komandovichni lobiga shuning uchun rasmlaringni bir xil qil. Marjon. Qayerdan bilib qoldingiz, Marjon? Voy, yodlab olgansan deyman. Ey, jinnisiz dasizam. Til qilgandi-ku. Shu esingizda qolib ketganligini qarang. Yaman ekan, kim telefon qilganini ko'rinib turar ekan, aqlim chiqyapti.
Endi raqam saqlanib qolgan, hamma saqlanib qolgan raqamni o'chirib tashlayman. Bu nimaga telefon qilgan bo'lsa endi menga? Qochgan otdan komandani buzvasan. Maqsudga kim u? Ha, mamu mesbur. Bu nima ajralib ketdi? Bir xil bo'lib turgandi-yu, o'zlari shunday. Ajralib ketibdi-da. Ay, endi meni ishonmas u bolalar. Turdimi, turdi. Chunki o'zini joyi turdi bu oyna bular ham. Nima ajralib ketadi? Komanda ofisida bir xil bo'lib turaverasizlar endi. Ulojiq hech kim chiqara olmayman bular hozir. Majburiyat hosil qilganman men shunga. Mamida mazziq gap turyapti mayda. Tak, maqsud qatga borishingni bilmay. Nima deysizlar shu bolaga? Voy, chiqazoryapti. Bunga aytdim, hozir aytdim. Ya bo'ldi, bo'ldi. Faqat birinchi uruvlilarni chiqaryapman. 20 dan daje 10 gacha bo'lganda ham chiqarayotganim yo'q. Faqat birinchi, ikkinchi uruvlinglar kiryapti, o'shalarni chiqardim. To'g'ri qilasiz. Dona debdilar, eshitaman sizni. Dona 20 dan o'z bu bor boshqaga o'tvasin. Abdullo, buni chiqara olmayman, kechiringlar meni. Kim sazat qildi? Kim sazat qilgan bo'lsa ham chiqarmaydi. Iltimos, sherigingiz bo'lsa kechikmasdan kirsin. Men birov meni uchun o'yinimga shunchalik qiziqib kirgan odamni chiqazib yubora olmayman. Opaginam, o'tkazib yuboring, meni kechiring Abdullo, iltimos siz ham tushuning meni. Bitta odamni yo'qota olmayman. Kim ekan bu? Tirnoqlar uzun ekan. Qani, tirnoq uzun qilib o'yna olmayman. Hech. Tirnoq ustirib o'yna olmayman men. Chiqarsin demayapman, boshqasiga o'tib olsin ayting. Qanaqa qilib aytaman, u bo'lmay, qanaqa qilib topib aytaman? Men tanimayman-ku uni. O'yling, Mamurjon, yoshini qarang, katta bo'libdi-ku. Katta xotinga o'xshaydi. Qiz boladir, lekin мне не вкус, не меня не нравился, дедик. Yana bitta qiz bor edi, o'zi rasmini qo'ymagan, magistr zero. Ko'rsata vermang. Nimani? Мне тоже. Yo'q, hali ko'rishga ulguramanmi? Nimani? Tezroq kiringlar-da, 100ta qilinglar, 3ta qoldi. Bo'ldi, boshlab yuraveradi. Qolaysiz, nima kerak? Iltimos, avtokatta deng. Jinnilar. Men birovni katta kichkina demadim. Ya,
Edi akli. Bolla yangi aktdan kirmaylar. Meni jinni voylarim chiqarib yuboradi siz. Aki qilmay aka qilasiz. Nemis ochgan bolla juda injiq. 10-chi uravindan ham pastlanib chiqazib yuboryapti. Daje 10-chi uravingacha indamayapman dedi. Oji yo'q, taqim yo'q. Tushunarli, tushunarli. Bo'ldi, ertadan boshlab shunday qilamiz, xo'pmi? Siz menga nekingiz nimaligini aytib oling-chi, nima nekingiz o'zi o'yinda. Ertaga men bilan kiraman, nimaga tinchlik? Jaguar, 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 Jaguar. Meni botlarim, qani meni botlarim? Ana bot. Bitta o'yna beringda. Siroj ishlayapsan. Sutga beraman nemisni. Jin. So, bitta o'ynang qani? Siroj meni ko'rmayapti ekan, ko'rmayman endi. Men Sirojdan xafa bo'ldim. Meni Ma'murjon kuzatib turar har doim. Qani edi Ma'murjon? Bot qani u bot? Ko'rolmay qoldik. Ma'murjon, bizda ham ko'rsating. Ko'rsatolmay qoldim-da shu. Siz izlab topolmay qoldim men. Qani siz Ma'murjon, man ekan. Kimni chiqar deyapti? Hech kimni chiqardi degani yo'q, hech kim chiqar degani yo'q. O'yinda zerikmay o'ynavoringlar. Lik bosing, faqat lik bosing. Mayli, omad bilan chiqqanman. Mayli, sog' bo'ling. Meni jak o'ylarim tushmoqda. Hozircha 24-chi komanda 25. Все, без тебя не так. Лечу к тебе, я снова ко мне так. Хитуба, хатуба. Слеги хинча кушай дверма. Хатуба. Мири кити панами. Дип кушай ты жимена. Зири кити пан. Ты зрак уршу нер. Ех ты. Зур шкайф гайл. Зур чықты легене. Ma'murjon, sizga ancha qo'shiq aytib beraman. Eslating. Yomon ilhomim kelib ketdi, zo'r qo'shiq tashib. Kichkinamda ko'p aytdim. Ma'mur bot. Eshitdingizmi meni? Hatuba. Hatuba deb aytib edim kichkinaligimda. Voy, kim-kimni o'ldirib qo'ydi bu yerda. 19-chi komanda bilan 14-chi komanda bilan 23-chi yo'q, 19-chi komanda, 14-chi komanda bu yerda. Jiyan Jachil 19-chi komanda bitta o'zi tushgan cho'g'i manaki. Hatoba. Hatoba. Cheriklar endi tushibdi. Meniki devonu meni. Tak. Bu yerda yana kimlar bor? Kimlar urush qilyapti? Yana qayerdadir janjal. Mana topib oldim. Ko'p turganlar 22-chi komanda va 18-chi komandalar 22-chi komandani bittasini debit qilib yuborish kelishildi. Ko'p turganlaringizda 8-chi komanda 22-chi komandani nok bilir va buni qo'lchalaridan erinmasdan og'rib qolmasin. Qo'llaringiz da qo'lchalarda debit qilib yuborishga erishildi. Ko'rib turganlaringizdek 18-chi komandani debit qilib yuborishga erishildi 8-chi komanda tomonidan. Yaxshi, tomosha qilamiz. 8-chi va 18-chi komandachilariga keladigan bo'lsak, 18-chi komandani bittasini debit qilib yuborishga erishildi. Afsuski, 18-chi komandamizda ikkita qolgan. Hozircha menimcha 8-chi komanda tomonidan
ajabmas, o'ldirib yuboradi. Yaxshi, 22-chi komandamizga keldigimiz, 22-chi komandaga biz bitta nok, ikkitasini David qilib yuborishibdi. Hozir pasaytiramiz ovozini. Ko'p turganlaringiz 25-chi komandadan bitta nok bor, adashmasam. Hozir benim cho'k sheriklarini ko'tarishyapti 5-chi komanda ham. Olishga ulgurmay qoldim. Hozir olamiz. Mana o'sha. Yo'q, o'sha. Mana ko'p turganlaringiz mana bu yerda hozir 20-chi komandaga ajoyib tarzda bitta nok bergan 5-chi komandamiz bo'ladi bu yerda. Iltimos obshiy chatni o'chirib qo'yinglar. Iltimos, menga juda hattoki xalaqit bergan bo'lasizlar. Obshiy chatni o'chirib o'ynanglar. 5-chi komandamiz 20-chi komandani batamom yopib yuborishdi. Erishildi bu yerda 2-chi komandaga bitta nok berilgan. Afsuski 3-ta nok David qilinyapti bu yerda. Nimalar bo'lyapti? Axir nimalar bo'lyapti bu yerda? Bu yerda nimalar bo'lyapti? Lekin afsuski 6-chi komandamizni batamom hammasini yopib yubordi 1-chi komandamiz. Yaxshi, mayli, kuzatamiz. Bu yerda yana qanaqa janjalchalar bo'lyapti ekan. Ko'ramiz bu yerda 23-chi 11-chi komandaga bitta nok David qilib yuborilgan sheriklar 11-chi komanda tomonida. Afsuski 19-chi komandamiz 11-chi komanda mixlarmi? Ibi nima bo'ldi bu mixlarga tushunmadim. Pantera qochib ketdi bu yerdan. Mamurjon nima bo'ldi? Donachilar yig'ilib qolibdi-yu. Dalbetchilar. Nima degani siz nimalar? Nima bo'ldi? Qani o'lib ketdinglar, men tushunmay qoldim. Men ularni dalbet qilmay o'ynayapman. Dalbet emas, dabich. Dalbitsi, dalbit, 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 dalbit dedi qana bu. Shunga o'xshatdi. Так, 21-chi komandaga bitta nok berildi. 23-chi komanda uni asosiy voya degan savollarga voya degan javoblar beraman. Qo'shning 13-chi komandaga bitta nok bergan. Afsuski 21-chi komandamiz qo'shi sheriklari hozir ko'p turganlaringizga ajoyib tarzda o'yinchilar gol qilishingiz mumkin bo'ladi. 13-chi komandaga yana bitta nok berilgan bitta tanda bitta qilib yuborish kerakchilar. Yaxshi, tomosha qilamiz 13-chi komandamiz tomonidan. Hozircha qo'shilib qopti, uzra. Ha, bo'pti, mayli, kechirdim. Voy, yo'q shuni qara. Nima bo'ladi? Nimaga unaqa qilib bo'lmasa 13-chi komandamiz hammasini David qilib yuborish erishildi. Bitta nok bo'lib turibdi hozircha. Pakashto menimcha 13-chi komanda bu yerda yopilib ketadi. Deputat ham yaxshi o'yinchilardan birimiz ko'p. Bo'lishingiz mumkinlar. Juda ham yaxshi o'yinchilardan biri, lekin mana bu yerda hozir mana bunaqa otishmalarga o'xshimiz kerak. Afsuski hech qaysiga nokam bera olmadi. Afsuski. Mana bu yerda hozir 13-chi komandamiz bitta o'zi qolganiga qaramasdan yaxshi o'yinchilar bo'lyapti. Xo'p, men boshqa joyga o'taman. 6-chi komanda tomonidan. Hozir 1-chi komandaga bitta nok berilgan. Ko'rib turganlaringizga ajoyib tarzda o'yinchilarga o'xshimiz mumkin bo'ladi. 6-chi komandamiz mana bu yerda bittasiga bittalab noklarni beryapti. Va mana bu yerda 24-chi komanda bilan o'yey. Так, 16-chi komanda juda yaqin masofalarda, 6-chi komandamiz 1-chi komandaga uzoq masofalarda hali ham hujum qilmoqdalar. Ko'rib turganlaringizdek, yaxshi ko'ramiz. Ajoyib tarzda mana bu yerda 5-chi komanda ham kelib qopti. Mana o'sha. Yo'q. 1-chi komandaga 2 ta nok berildi. 5-chi komandaga ham bo'yri kelib qopti, ko'p turganlaringizdek. Bu yerda 2 ta komanda bor o'zi. Endi bu yerda 2 ta komanda bir-biriga qarshi urushlarni boshlab yubordi. Mana bu yerda afsuski yana bitta nok. 1-chi komandamiz menimcha batamom yopilib ketishdi. Anaqasini turibdi. Menimcha 5-chi komanda tomonidan 1-chi komandalar yopilib ketadi menimcha. Shunaqaga o'xshayapti. Mana bu yerda ko'rib turganlaringizdek 5-chi komandamiz yana bir bora urinib ko'ryapti 1-chi komandani yo'q qilib yuborishga. Yaxshi, ko'ramiz, tomosha qilamiz. Hali erta o'lish Davay, oldi turibdi, o'ldira olmayapti shuni. Voy, yomon qildi lekin. Voy. Omad, kattakon rahmat, kapitan. Sheriklar, moshinga nimadan o'lib ketdik? Dona sizni shaxlashingizga borman de, klas. Rahmat kattakon. Negadir lobby qaytyapti. Nega qaytyapti? Nima bo'layapti? Cho'tam problema. Tabii
komandalaringizda 18-chi komanda pakashda urush qilgan, 11-chi komanda 7-chi komandalar juda yaqin masofada turibdi. Panterichka komandada hamda zadjeshka bo'ldi, pin 200. Tushunarli. Tushunarli. Nima pin 200? Tushunmadim, nimaga unaqa bo'lyapti sizda? Tak, shundan keyin kapitan komanda uchun lobby bo'lyapti. Krila komandangizni yig'ib, soat 22:45 da, ya'ni shundan keyin shu tugagandan keyin o'zi vaqt bo'lib qoladi, vaqti bo'lib qoladi. Shundan keyin komandalar o'zaro urush janjalchalarini boshlab yubordi. Bu yerda hozir 22-chi komanda 12-chi komandaga bittasiga da'vat berib yubordi. Undan 15-chi komanda bittasiga da'vat berildi. Tak, bu yerda nima? Nima dedingiz? Zaryadkam 5% qolgan ekan, qaramabman. 2x bo'ldi, tushunarli. Mayli, bugun bo'lmasa albatta biron kun Krila komandovichning lobby bo'lyapti. Komandalar o'zaro bir-biriga qarshi janjalchilar. Ola bir afsuski mana bu yerda 15-chi komandaga bitiraq berib yetib deganlari bor ekan. Mana bu yerda afsuski da'vat ham qilib yuborish kelishildi. Yaxshi, malatsiz ko'ramiz. Пока что так, manzaratga qo'yib tolsa kiraman. Mayli, bemalol sizni kutamiz. Komandalaringiz bilan kiring. Albatta sizlarning rasmlaring bir xil bo'lsa kerak, kapitan, komandalaring bilan. Menimcha shunaqa bo'lsa juda ham maqsadga muvofiq bo'lgan bo'lar edi. Yaxshi, xo'sh, 5-chi komandaga 6-chi komanda juda yaqin masofalarda turibdi. Пока что kuzatamiz. Mana bu yerda hozir kirishlarini kuzatib turgan 6-chi komandamiz. Yaxshi. Tak, bu yerda 18-chi komanda bor. 18-chi komanda bilan 18-chi komanda o'zaro yaqin masofalarda turibdi. Пока что hech qanaqa janjalchilar bo'lganicha yo'q. Kuzatamiz. Mana bu yerda hozir mana boshlanib ketdi. Yaxshi. 18-chi komanda 18-chi komandaga hujumlarni olib borishni boshlab yubordi. Tomosha qilamiz. Tomosha 2-ga 2. Xo'sh, nimalar bo'ladi? Mana tomni ochish kerak edi, afsuski ulgurmadi. Sherik endi hozir ko'tarishga tushadi. Mana bu esa hozir kelyapti, kelyapti, qochadi, bu qochyapti. Mana bu yaxshi, Sanjarbek David qilib yubordi. Tak, 18-chi komanda tomonida. Yaxshi, tomosha qilamiz. O'zaro ham yetib kelib qoldi. Пока что kuzatamiz, balkim o'ldirar, balkim o'lib qolar. Mana bu yerda ko'rib turganlaringizdagi 18-chi komandadan 18-chi komanda yopib yubordi. Yaxshi, 24-chi komanda 16-chi komandaga bitta nok bergan. Yaxshi, tomosha qilamiz. Ajoyib tarzda 16-chi komandagimizga bitta nok berilgan. 24-chi komanda tomonidan tomosha qilib turganlaringizda, afsuski hozir ko'tarish bilan o'g'ri 24-chi komandamiz ham jahl ustida o'zi jamanishlar qildi, jakoylar. Betofiq ofat, xo'sh bu yerdan dedi-ku. Xo'sh, xo'sh, ko'rib turganlaringizdagi yomon urushlar bo'lib ketyapti. Yana bitta nok 24-chi komanda tomonidan. Ey, yaxshi, ko'ramiz. 17-chi komanda bilan 15-chi komandalar juda yaqin masofalarda turibdilar. Bu yerda ham janjal, u yerda ham janjal. Xullas, 16-chi komanda hozir sherigini ko'tarayapti. Afsuski, 16-chi komandani batamom yopib yuborishga erishildi 24-chi komandamiz tomonidan. Yaxshi, tomosha qilamiz. 23-chi komanda ham bor ekan juda yaqin masofalarda. 22-chi komandamiz hozir 3-chi komandaga hujum qilayotgan video ko'rib turganlaringizda 23-chi komanda 22-chi komandasi 3-chi komandaga bitirib berib qo'ydi. Yaxshi, tomosha qilamiz. Turganlaringizda juda chiroyli o'yin bo'layapti. Zerikishlar yo'q albatta. 24-chi komandaga bitta nok berdi. 16-chi komanda o'z sheriklari yetib keldi. Radadang badabang dedi-ku. Xullas, 16-chi komanda ketsin da'vat qilib yubordi. Lekin 24-chi komandadan ham o'chalish vaqti keldi dedi-ku. Xullas, 16-chi komanda 24-chi komanda ikkalasiga nok berdi. Da'vat ham qilib yuborishga erishildi. Bizani ko'rsatib yuboring kartadan. Siz kimsiz edingiz? Mana bu yerda edingiz. Nemsa go, mana siz, mana siz. Tak, ko'rib turganlaringizdek 21-chi komanda bilan 13-chi komanda juda yaqin masofalarda turibdi. Ko'rib uraman, ham yetib oldim. Xullas, 22-chi komandani 3-chi komanda yopib yubordi. Malades. 21-chi komandalarga keldigimizda hozir hech qanaqa janjalchilar yo'q. Пока что нету, ну hozir yaqin masofalarda yaqinlashib kelmoqdalar. Tak, 3-chi komandaga 2-ta nok edi, ko'taryapti hozircha sheriklarini. 17-chi komandaga keldigan bo'lsak, 17-chi komandamiz hozirgi 15-chi komandaga yaqin masofalarda turibdi, lekin hozircha hech qanaqa hujumlarga erishilgani yo'q. Ko'ramiz, nima yukulyapti ekan endi bu. Xullas, kelom
Jakoylar. İyi, de men ham Jakoy dedim, siz ham Jakoy dediniz. İkalamizdan birdan Jakoy dedik. Men birinchi o'qishga kirib ketay dedik. Shunaqa odatlar bor edi bizda bir vaqtlar. Xullas, kiram o'g'il 3-chi komandaga 18-chi komandamiz tomonidan 3-chi komandaga bitta nuqtani berdi. Endi ko'ramiz. Dovdiramasdan urusha olar ekanmi? Ilojisi yo'q, sababi zonada edi. Bittasi qotib qolganman dedi. İbi hayman olup kolay. Tak koy 21. komandan 13. komandanı yapıp yubordu. 18. komandan 3. komandanı yapıp yubordu. Tez yürü attı kim? Uykuları kim kolay? Uykup gelip sürgeni bir dolu bu ütkiz var. Şimdi geri alım beni bay bay uykulap kol gelip gel. Kanım beni uykula durdun ayda sabrın tas. Ben yot uykula versem o. Afsus ki işlerim beni kutup durmaydı uxlaşımdan. Xullas ki 15. komanda bilan 17. komanda yakın masofalara turibdi. Lekin ama biroq degan savollar qiynamoqda. Hech qanaqa janjalchilar emas. Mana bu yerda hozir 15. komanda David qilib yuborgan. Uchtasi ham pashti ketgan. 19. komanda 23. komanda. Uyqum kelib qoldi, uzram bo'ldi. Hech qisa turdida mayli biz kiyamiz tushunamiz sizni rahmat katta kam xullas kalom 19. komanda va 23. komanda bu yerda 11. komanda ham o'zi juddalarda yaqin mana bu yerda hozir 11. komanda o'tib ketyapti voy voy yomon o'tib ketdi lekin yomon o'tib ketdi voy voy 23. komandaga bitta nok berdi lekin 19. komandamız tomonidan nokchalar berib David ham qilib yubordi kerak biz anaqa yeb olsa ham bu voy bolalar keldi ma bo'ldi ma ikkalasi ham nok bo'lib yotibdi bular tinchlikmi kim burada bu yerda boshqa komanda yo'q edi-yu tushunmam hushim tushunmam 10. komandami kerak necha bo'lsa Ne çabuk sebe. O yetiş kadar. Ay, namın çöğe gitti. Kuşlar ne yakıda. Kulup kalmam. Ha böyle. 17. komanda buydu. Oy, 15. komanda. O 7. komanda yani bu 11. Düşünmem. İbi ibi hay ma ula 7. komanda ne bakılıyor bunun içinde? Anca bulu otup gitti ma'larım. Şunca keçi boru attı. Vay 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 vay. İbi hay man ula. Yipi. Yo ma yo. 11. komandaki nokçalar. Afsus ki pantera. Pantera kırın streamge davay. Min bilen gepilaşıp durarsız. Panterochka ya o'lmadi lekin 19-chi komandaga keyin bitta nok berdi ham qiziq. Ibi hay, ibi hay. Ibi hay, to'xtanglar hay. Ibi, yo'ma yo. Ko'taryapti, ko'taryapti. O 5-ta komanda bor ekan, 40 ta odam. Yo'ma yo. Tak, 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 uyqum kelyapti uxlayveraman tak 19-chi komanda bilan 11-chi komanda judalarda yaqin masofalar turibdi lekin afsuski ikkalasi ham bir birini sheriklarini ko'tarib olishga erishildi no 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 lekin ko'rib turganlaringizdek ancha uxlash kerakda shunaqa uxlash kerak voy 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 yomon qildi lekin Dona yomonam ikiyap qopdi uyquda shuni ayting. Bas uyqum keldi. Tak 11-chi komandaga bitta nok berdi. Mana bu yerda ko'p turganlar 19-chi komand bosib o'ldir. Ты что, братуха, да? Иди сюда, или я тебя убью, или ты меня убьешь. Ты не могу, если ты не могла меня убить, или короче, что на хаген, блин, да? Пламя, Mana bu yerda noklar ko'rishingiz mumkin bo'ladi 14-chi komandamiz bitta nok 5-chi komandamiz chovib kelyapti mana bu yerda ko'rib turganlaringiz 14-chi komandaga 5-chi komandamiz hozir hujumlar obro' motorlar juda qattiq janjalchilar boshlanib ketdi mana bu yerda afsuski 15-chi komandaga bitta nok yaxshi yaxshi qana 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 yaxshi o'g'il bola hayt o'g'il bola deydi-ku
Oda qotgan qoravatdi. Yaxshi, yaxshi. Ay, bitta qoldi, bitta qoldi. 14-chi ham qotib qopti mana bechara. Yomon qildi lekin ey bexay. O'ldirib yubor, ey mushirigi qotib qolgan ekan. Nima qilyapti u? Qayerga qarayapti? Ey ha, pastga qarab. Ey, uzr, uzr, istan chiqib ketdi, qotib qopdi. Uzr, uzr deb qo'l chop ketdi. Afsuski hujum qilmayapti. Mana bu yerda hozir qo'yay. Galgi diskop es sentam mayo lesi super mayo hop kıştıklık kıpıştın davay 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 hoppa malades davay hoppa kana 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 ay kum diskop es sentam mayo yo yo mayo ay şun ya gozu nok bir gün oldu yo mayo lakin gav yok vay yo bir tanesini davet kıpıp gitip kollu mamiyle bir tanesini bir tanesini kıpıp gitip kollu ey gav yok vay yo Qo'l, qo'l, qo'l qo'masak turg'ochi yo'q. Voy, ana bo'lmasa ko'z tegida da, shunday. Yo'mma, yo. Xullas, kirom 23-chi komandamiz hech narsa qilmayapti. 17-chi komandamiz ham hech narsa qilmayapti. 21-chi komandamiz hozir qiladi bir nimalarni. Qilmoqchi, mana qilyapti. Yo'mma, yo. Xullas, kanalimizda 16-chi kamida bilan 21-chi kamida juda ham qolmasa bo'ladi. To'rtta hozir bir-bir bilan janjalchilar qilish og'ir pasida turibdi, arapasida. Mana o'sha damlar keldi, siz kutgan onlar keldi dedik-ku. Mana endi o'tki yo'q, uyda o'tib olganmi? Voy yo. Yo ma yo, qarang endi odamlar shuni. Anda maka masxalat kiydi ekanda, masxalatni yech. Obro'ga to'g'ri kelmaydi, o'tki kelganiga ko'chada yurish kerak bu narsa. Uni hamma ham kiyishga haqqi yo'q. Onu ko'chalardagi o'tlar orasidagi tumalama, tumalama. Xullas, mana bu yerda hozir afsuski, afsuski 16-chi komandalarni kuzatyapmiz. Juda yaqin masofalarda. Ebi, ebi, ebi. Ebi, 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 hay. Mana o'sha odamlar, o'zi uchar gilamlar. Keldi, keldi, damlarni kutyapmiz. Mana bu yerda yo'q. Vuuuuuy! Afsuski 21-chi komandamizni 16-chi komandani dabit dalbit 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 deganday dabit dabit qildi. Ashunaqa bo'lar. Evi hayma o'lay. 5-chi komandamiz 2-chi komandaga qarab yuryaptimi yoki meni ko'zimga shunaqa ko'rinayaptimi? Da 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 odam qara yoqda ham odam bor bu yoqda ham uch tarafdan 5-chi komandani yib tashlaydi har taraflardan javob bekar bekar to'xtadi bekar qildi ashishdi lekin hozir har taraflardan otib tashlaydi bularga bekar qilyapti lekin ashishdi ketish kerak bu yerdan ketish kerak ketish kerak bo'lar ketish kerak og'izni ochsang o'lib ketasan ket bu yerda odam ko'p betofiq ofatlar sizlar yaxshi bo'lsin deb aytibman ketish kerak ketish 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 ketvordi yaxshi kallak ishladi kallak voy tavba 38 o'zi 45 minut bo'lishiga 15 minut qoldi dedik 10 minut qoldi 34 yana bitta lobbini qanaqa o'tkazib olsam ekan Tak 19-chi komandagi bitonok 21-chi komanda tomonidan albatta ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Hozir sherigini ko'tarishga ketdi. Ko'ramiz, ko'ramiz, ko'ramiz. Abitta uxlamagan ekanmada is afs qilib. Uf, endi uyqum keladi yomon. Ibi hayvon ula. Demak 19-chi komandaga 21-chi komanda tomonidan. Yaxshi. Ko'zim ketib qolyapti. Uzr. Uxlab qopman. Ha, tak 19-chi 21-chi komandamiz 19-chi komandaga hozir hujum qilyapti mana. Ey bey. 4-chi komanda ham bor ekan bu yerda.
Ben bir de bu tane ok verip koyduk. 18. kamandaki 14. kaman tamamında. 18. kamandaki nok veri yaptı. Yakışı. Uzun uzun kutarlı yaptım bu. Tüç. Uzun kutarlı yaptı. Yakışı yakışı yakışı. Kaymayla çalgamayız çalgamayız çalgamayız. Durdun ağzı yenge durdun ağzı yenge durdun ağzı yenge. Tak 19. kamandamız. 21. kamandamız yok bu orada. Halige kamandam. 4. kamandaki bir tane ok verildi. 18. kamandam oldu. Bunlar da iki lazım. Debit karatçı. Takısta kamandı. Hükür bey kitap adam. Zorbalı aşına kalıp kaldı. Uykum kep kaldı da. Tak mana bir kutu gelene gizli 19. kamanda bile 21. kamanda katı oluşu lop gitti. 19. kamandamızdan taslim bulmaya yaptı. Lekil. Ay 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 ay. Yo ma yo nemiste multri verdi. Yo ma yo gap yok. İbi. Gap yok. Maladis bitti kolum. Bitti koptu da. Oy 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 oy. Böyle hocam olup gitti. Hayır mı da yaptı kendi hayretlerine yaptı o. Uy, ben de bir noklar var. İbi, ibi, ibi. 23. kamandamız gel nok. Kim de ona? 10. kamandı tam oradan ekam. Neymiş ki kore yapsız mı? Kanaka yok orada. Bitti o. Bitti o zaman 2 kişi. 4 kişinin yok gibi vardı. Yani 4 kişi hem zor oyuncular etti. Kolaylı. Gavir gavir. Kurt oyunlarına gece 10. kamandamız. 23. kamanda yine bir boru nok verdi. Yakışa göre uğramız. Bella ki utmaydı mı? Ha utte. Ne utmuyor ki yani herzlam kapta. Bitti mi kül kumayan mı bunu? Doğdurup ne bakıyor? Like kaldı işte buldu 20 bitti like. Like basın, like basın, like basın. 9. kamandamız bitti az olup git. İbi ibi hay 23. kamandamız olmuş. Şap bu kip tuhtap sizden şerge. Ay bu gelelim seni. So, best benedek. Лечусь к тебе из нового камня. Узы курами, да? Куз брал тебе. Очки мне плашмиш. Ну, мне я на очки мне плашмиш. Я пизгичу мама, мужа. Mamı canım ya ne kadar değil siz kiminle gepleşmeyiz. Tın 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 tın. 3'te kamanı 9'da odam. Kurtdugunların gizli 3'te kamandayım. Uzun sekiz nasıl zorla bilen kırıştı boşladı. Yaşı tomoşa kılamış. Ha, yarabda lobi var. 22.45'te duydum. Xudo xolos 22.45ga ulguramiz. 3ta komanda bittasiga nok berildi. 10-chi komandaga уже 5-chi komanda tomonidan ko'p turganlarga g'olibimizni aniqlashga ozgancha vaqtlar soniyalar qolishgan. Yo, mayo. Debit qilmayapti, debit qilish kerak emasdi. Bu bola yo'lga turib ketib ketdi. 11'de kuvvet bırak onu gel. Gel yok. 17. İlk de kamanda 10. ve 17. kamanda. Hmm.
Kayfı. Bu streamni qilolmay ekanman, lobby ochib beraman bolalar streamni o'chir ekanman. Uxlamasam bo'lmaydi. Ko'zim yo'l ketyapti. Yo'mayu. Qana. Oyey, voy voy, yomon urishyaptiling. 14 ta kill qilibdi. 10 komanda top oladi menimcha. Bo'lmadi menda. O'zi ular, ular nechta kill qilgan o'zi botlar? 10-chi komandamiz nechta kill qilgan? 3tagina kill qildi, 14ta kill qo'yaribdi. 14ta, 14ta. Qayfay. Oy. Şiri yolda mı kille gene koyle. Koyul şunca azaplarını yutup. Canı kem bunu hak etti. Onun çıkamanı az kara çıkıyor. Az kere ama oğlumuz gene anlıyor. Şimdi uzattım benim. Çitir yok şey yapmış. İki lan sen fakat yedi de sakız da geldi. Eyh. Oklaş gerek. Hammaga xayrli tun. Rahmat o'zizga. Kayfak. Hech kimni chaqirishga duxim yetmaydi men. O'rganim bot. Yemek yıkır bir işte bu oran hazır. Taşıyma bu oran yok. Yolamadı. Elo bir karta. Ne gibi açım ya yani. Toçi deka toyi cana sanam. Karoçi yema uykum kilaya bu. Uxla veremem.
Xurma qani, qanaysiz? Yaxshimisiz, zo'rmisiz, bormisiz, omonmisiz, sanmisiz? Tak, hozir komanda uchun lobby boshlandi, bolalar. Tak, parol. Tak. Bolalar, komanda uchun lobby boshlandi, hamma rasm bir xil bo'lsa, bo'lmasa chiqarib yuboradi. Nima bo'libdi? Oh, lobby boshlanibdi, xudo xolasa. Nima bo'ldi, Amirjon? Tinchlikmi? Nima achchiqlayapsizlar? Menga tinchlikmi? Tochi tika toye chana sanam. Lupi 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 ina lupi. Kusli smiju. Lupi lupi. E. Hazırlaşma bolajonim. Bir boshda. E. Ebi xato tashladi, nima balo kirmayapti-ku. Nemis menimcha hech kim kirmayapti. Xato aytdim-ku. Yo, men parolda xato berdim degan. Qaramaydi, qaramaydi. Shu vaqt qaramaydi, qarada. Voy bu bolalar, voy bu bolalar. Ha, izmeni chiqibdi-ku. Mana endi izmeni bo'lgan. Eh. Şunday yomonsizlar. Azraslar endi. Parol bir. Bir boshdan tashlash kerak endi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yaxshimi, so'z bo'lmasa, ahvollaringiz yaxshimi? Tak. Taşa var da beni kırar. Felaket. Ha, indi kırdı. Boşta hata taşla gene kendi. Bola bakır. Tak, o'ynaymiz ama Baxtiyorjo albatta lobby komanda uchun lobby har xil rasmni qabul qilinmaydi, faqat bir xil rasmni kirgiziladi. Bolalar, 100-chi va milliard martalab aytaman, hamma bir xil rasm. Bu komanda uchun bir xil rasm bo'lishi shart. Lobby bo'lyaptimi? Albatta, komanda uchun lobby oddiy lobby emas bu. Rasmlar bir xil bo'lishi shart deb o'ylayman, deb o'ylamayman, bu aniq va fakt. Bu masalan chiqarib yuboriladi. Men 30 ta odam bo'lsam, 30 ta komanda bo'lsam o'ynayman. Biz akrolaymiz. Davay, u bir xil bo'lishi shart bu rasmlaringiz. Komanda o'shni bu, chunki oddiy lobby emas, bolalar. Bu masalan maylaydi. Ma'murjon, tinchlikmi? Biror nima devaring, itlarim qo'rqitadi odamni bular. Nima farqi bor rasmda? Yo, rasmda farqi bor. Shunchinam komanda ishni bu. O'zining ismi bor-da. Tushuntirib bering. Nimasini tushuntirib beraman? Rasm bir xil bo'lishi shart. Komanda ishni deyapman. Anlaqa qarang, chala chulpa pala partish kirib ketyapti. Hamma bir-birini joyiga turib olyapti. Rasmi bir xil bo'lishi shart shuning uchun.
Pala partish, vay vay, yana boshlandi bular, gapni tas qilmaydi bular. 100 marta aytdim, komandovchiy bo'l, komandovchiy bo'l. Lobi bo'ldi ko'p, biz uchishmi? 500 mi? 100 lik davay oynay. Komandaz bilan kiring. Toplanadi, qarab turing siz. Kayvoy, kayvoy, kayvoy. Qo'z to'planadi. Nima nechi yuz bizda 01 klan. Aydın taşa vardı mı bir baştan doğrulab? Bolla. Telegram'a qaray. Ko'rinmaydi, xo'p, hozir. Birinchisi emas, ikkinchisi. Allah uçurt taşıydı. Harikul yüz koyula bolla, şu yüz berilse bolla mesela. Ben de kina orasla netçe yüz sol vermeyle. Min şunca yüz beramet vaytmeyim ben. Taşı birsem bolla şu yüz. Yapılayaptı huzurca. Kutu yapmış biz kalın. Tolursun az gene kuzum öldür olaydı mi? Uxlab qolsam kechiringlar meni.
Bala, şimdamsla, kim var? Hiç kimi yazmadı. Ağzı boşluğuna da tamam. Bilsem kiryapti, bilmasa ham kiryapti. Canım yem tegdilerin. Hamme uzun fikrini bildirasan. Men tashkil qildimmi demek shunaqa bo'ladi. Nima keragi bu? Tushunmam. Nimaga bular janjallashib ketgan bu yerda? Nima bo'layapti o'zi tushunmadim. Asab buzilayapti. Abdullo, rasmingiz bir xil qilmagandirsiz, chopilgan. 100 marta aytilyapti-ku, iltimos, 22:45 talaga shunaqa bo'lishi shart deyilgan. Oddiy lobby emas bu, komandovishni lobby deyildi. Asal bir qonun qoidasi, bitta pul to'lamayapsizlar-u, bir xil xolish qiyin emas, ko'rasizmi? Pullik bo'lmasa bir qiziqsizlar ey. 100 marta aytganman, hamma rasmingni bir xil qilgan, rasmingni bir xil qilgan. Oddiy lobby emas, bo'lmasa kirmanglar. Oddiy lobbyni o'tkazib oldik hozir 22:00 da, to'g'rimi bolalar? Endi hamma joyga shingillab, mingillab, toza bir toza charchatib yuribsizlar. Uyqum ham qochib ketdi urush janjallar. Şunda işler yok ki otur yine gelmezim. Yok mu kaçıp gitti. yok mu yine o geçsem uykum gibi kolay yine. Uyey, onların çıkamadık. Yine okçalardı bir tuşa harcayla. Her taraflama.
kredite, gel kredite. Vay ay yana bir tane okuyayım. Bu yata metke koyan bu mu görmüyorsun? Kayıp konuşmuyor. Kamanda tuzduramam diyeyim direkten. Bu meydan oturuş. Bir tanok. Bunun çıkamanı tomunu da. Bunun çıkamanı tomunu gibi bir tanok. Baya kamanda çek. Appellation. Appellation. La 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 la. This nation, la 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 nation. Ay, ne bacanjal bo'l yapti ekan, bu yerda men qiziqyapman. Nimaga urushgan bular? Nimaga so'kish bir-birini yib ko'yishini yibyapti. Oye. Ebehem ağırı. Mamurjon, meni eshitib turganmi? Siz kerak emas, janjal urushlar yig'ishtiring. Chiqib keting obshi chatdan, obshi da. Nima keragi bor bir-birlarga so'kishib, bir-birlarga bilan urushib? Umuman kerak yo'q, Mamurjon, meni eshitib turibsizmi? Hozir yomon jahlim chiqib o'tiribdi, streamdaman, indamadim lekin. Kerak emas. Urush janjal qilmanglar. Urush janjal qilsang, chunki obshi chat ochirmadim men. Trisa bella. Короче. Жаман ұрыс болып тұрды. Мен ештеймін, Мамырджан. Ұрысмайлар керек емес. Бұл жақтырылар да өзім істерім түгетіп кепләшемін мен өзім.
Birinci komanda bilen 23 komandacıları janjalçılar kılmaktaları. Kime kim bu piş piş piş. Yaxşı, mana ko'rdingizdek 5-chi komanda 23-chi komandaga qarata hujum yotmoqchi bo'ldi. Xayrgarligini ko'ryapti, lekin bu yerda hozir 20-chi komandaga bitta nok berilgan 1-chi komanda tomonidan joy o'yinchilar guvoh bo'lib turaveramiz bu yerda hozir mazaqli urushlarni tomosha qilib. Yaxshi noklarni ko'tardi. Tak 1-chi komandamiz ham bu yerda. Hozir 25-chi komandaga bitta noklari bor bu yerda. 21-chi komanda tomonidan tosh tomosha qilamiz. O'zini pasaytiramiz. Bo'ldi, obshiy chatni o'chirib qo'ying. 100 marta aytganman, obshiy chatni o'chir, obshiy chatni o'chir. Xullas, mana bu yerda hozir ham naqa janjal chanagi bo'lishingiz mumkin. 17-chi komandaga bitinoq berildi 25-chi komanda tomonidan. Ay, yaxshi, tak 17-chi komandaga kelgan bo'lsa, xo'sh. Bu yerda 21-chi komanda bilan ham urush bo'lyapti-da. Xullas, tomosha qilamiz. Tak 14-chi komandaga shunday bitta nok 17 deganim 20-chi komandaga bitta nok 20-chi komanda yopildi malajez ikkitasini debit qilibdi 20-chi komandaga ham lekin qiyin yana qaytamiz orqaga 25-chi komandamiz bilan 21-chi komandalar urushayotgandi bo'yni hozir ham janjalchilar bo'lyapti 17-chi komanda ham bor bu yerda tak 3-ta komandalar bor 17-chi komandada 2-ta nok bor 25 17 21 ko'ramiz o'x bombachilar otyapti atpinni yo'mayu qolmasman qiynajon dedik vay ay yaxshi ko'taradi hozir 25-chi komanda keyin bitonok berildi afsuski 17-chi komanda tomonidan yaxshi maloch tugadi o'x 17-ga bitonok maloch bitta xop degani davay ko'tarish kerak bu 17-chi komanda bilan boryapti voy dod 7-chi komanda kutib turibdi hozir qanaqadir janjalchilar bo'lib ketadi hozir kutganlaringizdagi hozir juda yaqin masofalarda mana bu yerda hozir 7-chi komanda bilan 4-chi komanda yaqinlashdi lekin ammo biroq urush bo'lmadi yana orqaga qaytib yubordim men ko'ramiz har taraflama urush bo'lib ketyapti mana 20-chi komanda tomonida ham mana 19-chi komandalar bilan ham urushlar bo'lyapti sherik ko'tarish kerak 24-chi komandaga ham bitta nok kuramiz uyim вообще qizib ketyapti uyqum kelib qoldi uncha ko'p gapira olmayapman donapa ekspert bir qarab yuboring nima deganir voy ay mayda bitta nok voy ay mana ekspert cheti bor hop tomosha qilyapmiz mana ko'ramiz kuzatamiz M24 bilan nima şeyde
Bilmasamma, Asroj bey. Qaysi birini kuzataman? Birdan boshlab yotib. Oy. Voy, bitta bomba desa portladi. Bo'yda birinchi bola bombada portladi, lekin oxir yo 25-chi kamonam va nihoyat yopib yubordi. Yaxshi. Tak, kutganlaringizdagi 13-chi kamonda va 23-chi kamonda juddalarda yaqin masofalar turibdi. Voy, yiqdi. U yotsam bir o'ziga yarasha gashti bor ekan, qaranglar. Ay, qoyil bo'lsin buni. Qoyil, qoyil, qoyil. Tak, bu 24-chi komanda va 2-chi, 6-chi komanda ekan. Appination, appination. Na. 24-chi komanda yo'q yerdim. Oy, yomg'ir tilagan. Ha. Bot. Ha, o, le. Le. Bot kubu. Open nation. Bolatlar hali og'iz ochmagan jangda. Yarım birinci komanda bunu 12. komanda uruşlar olup borçtu. Borçta da 12. komanda gibi tırnak verildi. Nasıl köküp de gelmedik 22. komanda bana buna kalma hemen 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 hemen. Ebe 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 hayman ola. Gidi bir tırnak gidi borç gerek borç gerek onu gelmiş. Yakşı yok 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 man yaman indi yakşı indi yaman. Oy bitti kata pritsel nema gerek neymiş nema mı? Çünkü doğudur iyisiz. Ebe. Nimaga bunaqa o'ynab qoldi bu? Shunaqa qilibmi o'ynaydimi jinnilarcha? 13-chi komanda bilan 16-chi komanda, 13-chi komandadan so'ng 16-chi komandaga 2 nok bergan ko'rganlaringizdek. Yaxshi tomosha qilamiz, tomosha qilamiz. Afsuski mana bu yerda hozir bu yotib olib yomon o'ynar ekan-ku bu simbaz. Tavba qildim. Qo'yli 20-chi komandaga keldigimiz 20-chi komandamiz hozir 23-chi komandaga qarshi jangchilar olib bormoqda 23-chi komandamiz mana bizda yomon yo'q bo'lib ketdi ekstremi yomon lekin yaxshi tomosha qilamizdek bu yerda hozir 6-chi komandamiz ketmoqdalar bu yerda 15-chi komandalar bor ko'rib turganingizdek ajoyib tarzlarda o'yinchilarni guvohlari bo'lishingiz mumkin bo'ladi yaxshi tomosha qilamiz bu yerda hozir 6-chi komanda 15-chi komandani juda ham kuzatib turibdi uzoqlarda masofalarda kuzatmoqda yaxshi 8 ta komanda 20 ta odam qolishgan ko'rib turganlaringizdek 19-chi komandamiz bu yerga 12-chi komanda bilan urushlarda ketdi shekilli mana bu yerda ko'rib turganlaringizdek 19-chi komandamiz ham juda qattiq masofalardan qattiq janjalchilar olib bormoqdalar yaxshi ko'ramiz tomosha qilamiz 12-chi komandamiz va
19-chi komandalar urushlarni olib bormoqdalar. Ko'rtirganlaringizdagi ajoyib ajoyib o'yinlarni guvohi bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Yaxshi, mana bu yerda hozir uzoq masofalardan 12-chi komandaga hujum qilmoqchi bo'lib turgan 9-chi komandamizga keldik. Mana bu yerda 12-chi komandamizga hozir bitta nok berilgan. Afsuski yana bitta nok berib qo'ymoqchi, lekin berib qo'ydi. Voyay, qarochi 12-chi komandani ham yopib yuborishga erishildi. 7 ta komanda, 17 ta odam kuzatamiz. Bu yog'ini. Suda yuttum. Appanation, lava lava appanation. La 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 la. Amazonaga kiryapti. Molodsi, davayte kiringlar, urushinglar, janjal qilinglar. Xullas, Kolumb tezroq o'yinimizni yakuniga yetkazib, birinchi o'rinda g'oliblarni tezroq aniqlashni boshlaymiz. Kuzatamiz 19-chi komandamizning zonaga kirishi boshladi. Qolganlar ham zonaga kiryapti. Molodsi, tomosha qilamiz. Voy, botni ko'rib qoldik. Bakar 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 bot de gül ki daha kar. Yürüşe kadar bitti uzun. Ya nasıl güldün de öyle ya. Çoğun akbar bot. Tövbe kıldım, tövbe kıldım. 14 tık ya. 9. komanda 14 ketti. O nima qilyapti bu yerda? Yomon xullas, mana bu 7-chi komanda 19-chi komandamiz yaqinlashib kelmoqdalar. Ko'ramiz, ko'ramiz, ko'ramiz. Ko'ramiz, ko'ramiz, ko'ramiz. Davayte, davayte. Kutamiz sizlarning yutishingiz. Nima qilyapti? Bo'lagi. Pas qotib qo'yibdi deyman. Tintaklar. Raketning sampasiga qarab qo'y. Voy voy voy, 19-chi komanda keldi mana. Ay, 17-chi komandaga qarshi janjallar qilish uchun. Ko'ramiz, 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 ko'ramiz. Mana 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 mana. Afsuski 7-chi komandaga bitta nok bittasini David ham qilib yubordi dashi. Ko'ramiz, ko'ramiz. Yaxshilab ko'ramiz. Together. Together. Voy bechora, zo'rni olib ketgan. Beshta komanda o'zida bilan. Ko'ramiz, kim g'olib bo'ladi. Bo'laveradi, bo'laveradi, g'oliblarni ko'raveramiz. Hamma zonaga, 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 hamma zonaga. U qo'shiq aytishsin bo'lak yana shuna interesni qo'shiqlarda. Interesni, pinteresni. Ho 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 ho. Ah, Allah'a şükür.
Zona tezroq tezroq borsa, tezroq tezroq urushsagina, bular mirsillamasdan tezroqqina yuragim uchib ketadi shu bular yurishlarni. Ichlarim siqilib ketadi. Mana ular piyoda yuribdi hali. Tog'lar osha jakuylar vitof qofat. Jakuy. Tezroq zonaga yurmaydimi? Yurmasdan mirsillab. Tuba. Pitof kofat. Organlar sardı. Bazı. Başka uykum gibi kalmadı. Uxlab kalmaydım abicim. Kurra yatı olsam hafa bulmayınır. Şimdi uxlab kalamam. Hazır bula oynasından. Kurra yatı uxlab yatısıyla içtiği bu tereslamı ekin. Tozaqlar. Hitta uzayın gibi tirni bulur ki. Lekin osmonimiz musaffo. Osmonni ko'rsatdi. Voy ay. Hamayla. Tomosha qilamiz. O'zi krisaliklar yoqildi. Hitta kirib ketamiz. 5 daqiqada 11 odam. Kuramız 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 dur için oldu yine. Çünbe kaldım ben. Ne buldu? Kim çındı? Yoğum on kıllarla yine. İyi. Bunu sıkayın gibi kal. Vay. Bir çarı Petrik dedik. Polisher. Tak. 4 kamın 9 odam. Bostik bunun oxirgi zona. Tezroqqina zonachaga borish kerak, urush janjalchilar qilish kerak. Voy, hali 13-chi kamona yop jarsiydi. Mama puppy was in a puppy was on a mission with a nation. Mama puppy was in a waterway. Onu sizce kalınan yok verdim. On a nation with a nation. Mama ball ile işte. Oh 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 yeah. Mama ball ile işte. Oh oh. İbi. Tamam bir. Ух ты. Кой. Молодец. Гермочунчик он аген битта шириги қалып яқты екен. 15-чи қалмана өрттіп берді. Мақлап сені бұл дүниеге қарап. Sağ babamım var. Şakara babamım var. Beni de rüzgardan çıkar bir barıp siz o. Ne ki izleme kahraman. Ay,
Livingko. Chiqib ketib qolgandirsiz-da, bu safar tozalash ishlari olib boriladi. Ancha muncha odam, 50 ta odam o'chirdim o'zi. Tajab qo'ying, qabul qilib qo'yaman. Tashab qo'ydimasmi deving. Puliga yo'q. Albatta qabul qilib qo'yaman. Oy, 23-chi. Ikkita komanda qoldi, ko'p deganingiz 15-chi komanda bilan, mana bu yerda 15-chi komanda ikkita nok. Va nihoyat, va nihoyat. Voyay. Voyay. 9-chi komandamizda ikkita bor ekanda. Ha, ketdi 15-ta oladi o'zi. Mama papa wish you mama me nice tomorrow night. E qoyandirma kerakla ketdi. Morning is tomorrow. Ketdi qaracho. Together. Skavorodkada o'ldirib qo'ydim. Na jinla. Qaratchi hammaga rahmat kattakon. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Men chiqdim endi, uxlayman. Yomon uyqu tashab qo'ydim ismimni. Mayli, mayli, mayli.